Ramazon oyining oxirgi 10 kunligini toh kechalari, qadr kechasi ekanligini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadislari orqali yaxshi bilamiz. Lillahi fihi laylatun khayrun min alf shahr, man hurima khayraha faqad hurima. Allohga qasamki, Ramazon oyida 1000 oydan afzalroq bir kecha borki, kim undan foydalanib qolmasa, shubhasiz juda ko'p narsalardan mahrum bo'pti deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Mana kuni kecha ham qadr kechasi bo'lishi mumkin bo'lgan toq kecha edi. Eslatdik, ko'pchiliklarimiz bedor ibodat bilan o'tkazdik. Lekin ulamolarimizdan ko'plar ishora qilgan qadr kechasi deb ko'proq yaxshi gumonda bo'lgan kun endi kelyapti. Bu o'sha 27-chi kecha. 26-dan 27-ga o'tar kechasi. İnşallah bu kechada bizning masjidimizda xatm bo'ladi. Toshkentda hamma masjidda xatm bo'ladi. Bu shanbadan yakshanbaga o'tar kechasi. İnşallah Alloh taologa o'sha kuni duo qilamiz. Farzandlarimizni ham tarbiyalab boraylik, shu hozirdan shu kecha qadr kechasi ibodat bilan o'tkazamiz deya ularni muhabbatli qilib borishimiz kerak. Demak, qadr kechasini topib uni ibodat bilan o'tkazgan kishi 83 yil 4 oylik ibodatdan da afzalroq savob oladi. Alloh taolo qadr kechasini o'zi qadrlab qo'ydi. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Bu kunni boshqa kunlardan qadrligini sababi bu kechada Alloh taolo Qur'onni nozil qildi. Mana shu bilan farq qiladi. Avvalo Qur'on ilohiy kitob. Ana shu Qur'on nozil bo'la boshlanishi Ramazon oyining qadr kechasidan boshlanadi. Va bu kunning boshqa kunlardan farqi esa bu kunning ibodati 1000 oydan afzal. Boshqa kunda topamiz. Yil 12 oyning boshqa kunida bu ne'matni topolmaysiz. Faqat qadrda bor bu. 83 yil 4 oy ibodat bilan yashash juda kam odamga nasib qiladi. U uchun 100 yildan ortiq yashash kerak. Balog'at yoshidan yetishi bilan ibodatni boshlash kerak. 60 70 80 da ketgan inson 50 ga yo ibodat qilgan bo'ladi yo qilmagan bo'ladi. Lekin Allohning mehribonligini qarang. Har yili siz bizga 83 yil 4 oydan ortiq, Xudo biladi 830 yilmi, 800 ming 30 yilmi, farqi yo'q. Alloh taolo o'zi biladi qancha ajr berishni har yilda bizga nasib qilgan. Ana shu narsani payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bedor o'tkazib va bundan bebahra bo'lib qolmaslikni siz bizga bayon qilyaptilar. Tarovihdan keyin borganimizdan keyin atigi 3 soat yoki 3 yarim soat vaqt qoladi. Bo'l tom bomdodgacha. Bomdoddan keyin yo'q qadr emas. Shu uchun bu kunni g'animat, bu soatlarni g'animat bilaylik. Bu kunni boshqa kunlardan farqi farishtalar tushadi. Tanazzal malaikatu var ruh. Farishtalar tushadi va ruhdan murod Jabroil alayhisalom. Biz ko'rmaymiz xolos ularni. Lekin ular bizni oldimizda, atrofimizda yuradi. Nima deydi ular? Salamun hiya hatta matla'il fajr. To bomdodgacha, tong otguncha Allohga sizlarning salomi bo'lsin, Allohga salomi bo'lsin, salomi bo'lsin. Farishtalar to bomdodgacha bizga salom aytishadi. Demak, bu kun aynan mana shu qadr kechasi bo'ladi. Shuning uchun ham Alloh taolo bu kunni qadrini baland qilib, nomini ham qadr deb aytdi. Bu kechada inshaalloh ibodat bilan o'tkazamiz. Man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi. Kim qadr kechasini iymon va ixlos bilan bedor o'tkazsa, uning shu kechaga qilgan gunohlari, kechagacha qilgan gunohlari mag'firat qilinadi. Ba'zi hadis shariflarda mana shunday muborak kechalarda hammaning duosi qabul bo'lishi, lekin siylay rahmni uzgan o'zaro arazlashgan ijobatdan mahrum bo'lishini aytilgandir. Shu sababdan arazlashilganlar shu kunlarda yarashib yana siylayi rahimni bog'lashga astoydil harakat qilaylik. Hozirdan shuni o'ylang, bormi yo'qmi sizda? Bo'lmasa yaxshi, alhamdulillah. Mabodo bo'lsa hozirdan shuni qarindoshingiz, urug' aymog'ingiz, yaqinlaringiz bo'lsa telefon qilib avvalo siz ayting musulmon sifatida. Do'stim, mendan o'tgan bo'lsa sen keçir, senden otkenle ben keçirdim. Sizden katta bosa, şu yosunda sizler aytıp, oranı açık kılıp, ortadaki gırlı kaşını arazlaşkenlik etkiz olsanız, inşallah kadardaki dualarınız icabet boladı.